Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Do'kon, oshxona, ulgurji tijorat kabilarga pul sarflamasdan bir yo'la buloq ko'zini berkitib qo'yishadi. Safiya tushunmadi. "Ena," dedi uzrxoq tovushda. "U kishining imorati uchun qarz bera olmayman. Hali o'zimning uyim yo'q-ku. Toshkentda ijarada yashayapman." Sex, do'kon binolari mashinalar biznesini rivojlantirish uchun shoshilinch ajratilgan mablag' natijasi. Shuncha pulim bo'la turib, bir tiyin bermayman demoqchimisan? Menga qara. Bu yer. Qaynona to'satdan gapdan to'xtab, atrofdagilarga qaradi. Tilini tishlab olganga o'xshardi u. "Ena," dedi Safiya. "Ammamning o'zlari qani? Nega imoratga o'g'illari qarashmayapti? Yo hech qayerda ishlashmayaptimi? Ish topib beraymi?" Qaynona nimadir deb g'o'ldiradi-yu sekin yon boshladi. Tuppa tuzuk gapirayotgan odam he yo'q be yo'q gapdan qolib yoniga og'a boshlashi xotin xalajni cho'chitib yubordi. "Voy, davleniyasi ko'tarildi. Voy, ushlasangiz-chi, to'g'ri yotqizing." Bir zumda qiychuv qopdi. Safiya nima qilishni bilmay qotib qolgan edi. Negadir ko'z oldidan lip etib rahmatli eri To'laboy aka o'tdi. Yo alhazar, u kuyovlik davridagi oq ko'ylak, qora kostyumda edi. Torroq ko'rinadigan yangi do'ppi boshida. Lekin o'sha chog'lardagidek xursand emas. Ko'zida qayg'u, g'am, alam, o'kinch. "Men ku o'lib ketdim. Sen tiriksan-ku. Nega enamni asrab avaylamaysan, Safiya?" demoqchi edi nazarida. "Man kelin, suv ichib oling." Qo'shni xotin kosa uzatdi. Safiya o'ylardi. "Nahotki qaynonamning qon bosimi oshishiga men sababchiman. Erimning ammasiga tuya go'shti yegan imorati uchun qarz bermaganim uchunmi? Yo'q, men emas. Azbaroyi Xudo men emas. Agar aybdor qidiradigan bo'lsalar, amma ham begunoh emas. Nega qon bosimi oshishi mumkin bo'lgan kampirni ishga soldi? Imoratini bitira olmasa, bankdan kredit olib qarz berishim kerakmi? O'sha imorati kimga kerak o'zi? Quruq obro' uchun qilinyapti-ku. Bir tiyinlik foydasi bormi?" Qishloqda 2 kun qolib ketishdi. Yaxshiyam qaynona o'lmadi. Xudo asradi. Qarindoshlar Safiyaga yana 3-4 kun qaynonasining boshida o'tirishni iltimos qilishdi. "Davlatning ishida ishlamaysan-ku. Hamma narsang xususiy bo'lsa, xodimlaring bekorga oylik olyaptimi?" deyishdi. Bunday gaplarga Safiyaning ensasi qotmay qo'ygandi. Yaqinlari orasida uning biznes ishini haligacha tushunmaydiganlar istalgancha topilar edi. Ertaga qaynonasini kasal qildi. Yana shu holida tashlab ham ketdi. "Bu deb o'lib boryapti u," deb g'ibat to'rlarini to'qishadi. Biroq biznes 24 soat ishlashni talab etadigan murakkab soha ekanligini, unga faqat aql emas, asab ham sarflanishini tushunishavermaydi. Qolaversa, davlat ishi emas degan gaplarida yaqqol ko'ringan mantiqsizlik bor edi. Kim soliq to'layapti-yu, kim sanoatga hissa qo'shyapti? Kim shu davlat fuqarolarini ish bilan ta'minlayapti? Xususiy otliq tashkilot dunyoning hech qayerida butunlay oilaviy mulk, ya'niki xonadon emas. U ham ma'lumki, bir mamlakat qonun-qoidalariga bo'ysunishi, xalqiga xizmat qilishi kerak. Davlat korxonasida ozod ishchilar, xususiyda qullar, xizmatkorlar, cho'rilar ishlaydi deb bo'lmaydi-ku axir. Shunday ekan, Safiya boshliq sifatida hech kimni ogohlantirmasdan, hech kimga topshiriq bermasdan qishlog'ida bir hafta qolib ketishga haqli emas edi. Xususiy deganlari xo'jayin kelmasa ham o'z-o'zidan ishlayveradigan bozormidi? Buning ustiga xo'jayinsiz ham 90% ish bitadigan bosqichga sof firmasi endi-endi o'ta boshlagan bo'lsa. Har qalay u shunday o'yladi va vaqt topgandanoq qaynonasidan xabar olmoqlikka ahd qildi. "Yaxshi boring, kelin," dedi erining ammasi til uchida. "Aytganday, pul so'ragan ekansiz." "Ha, Safiya kelsa gaplashamiz degandim. Kelin, o'zim bir boraman-da Toshkentga. Bitta ikkita rejalar bilan yuribman. Shu qurilishi ulgul xalaqit beryapti.
Qisqasi, biz ham biznes boshlamoqchimiz. Yo'l-yo'riq ko'rsatib, tanish-bilishdan yordam qilasiz, kelinjon. Safiya bosh silkidi. Ammo lommam demadi bu to'g'rida. So'ng hamma bilan xayr-xo'shlashib rulga o'tirdi. Hilola va Laylo har doimgidek xursand dedi. Jilmayib boqardi amma yo'qolalariga. Nozima esa ukasini tizzasiga olib o'tirarkan, viqor bilan qarab qo'yar, qalbida nish urgan boyvuchchalik urug'i tez orada katta daraxtga aylanishi, Osiyoning yarmiga soya solishi ma'lum bo'la boshlagan edi. Katta yo'lga chiqqanlarida zil quvib o'tdi. Raqamiga ko'ra Jizzax mashinasi edi. Bu atrofda bo'm-bo'sh izg'ib yurishi, bortdagi qum yuqi uchishi, burchiga bog'langan qop yirtig'ining xilpirashi qandaydir shubhali tuyuldi. Safiya peshonadan orqaga, bolalarga xavotir bilan qarab qo'ydi. Zil hamon shitobla ketib borar, orqa g'ildiraklar yo'l burmalarida sakrayotgani, mashina ruli tez-tez qaltis ravishda burib yuborilayotgani yaqqol ko'rinardi. Ko'p o'tmay, adir ortiga enib ketdi. Safiya shukr qildi. Illo ko'nglidagi xavotir alangasi o'chmagan edi. Ikki yoniga tutlar ekilgan yo'lga chiqqach tezlikni oshirdi. Daladagi traktor ham, eshak mingan kishilar ham bolalarga quvonch zavq baxsh etardi. O'sha paytda hali qo'l telefoni yo'q edi. Safiyaning xayolida Toshkent ofisida muammo ustiga muammo paydo bo'lgandek tuyulaverdi. Qishloqda yuragi bu qadar siqilmaganiga hayron edi. "Oyi," dedi Nozima. "Toshkentga borguncha bekka faqat men qaraymanmi? Uyqum kelyapti. Ma Hilola o'rtalaringa olinglar." "Hilola deyapman." Opa singillar urusha boshlashdi. Safiya ortiga qayrilib, "Hozirgina yo'lga chiqdik. Xalitdan nega bahona qilasan?" deb Nozimani koyib berdi. Yo'lga bir qarab oldida yana orqasiga o'girildi. "Uchoving ham opassan. Senga ishonmay kimga ishonay?" Safiya bu gal yo'lga qaraganida ro'parada zil ko'rindi. Xilpirayotgan qop yirtig'i aynan o'sha mashina ekanini aytib turardi. Safiyaning yuragi orqaga tortib ketdi. Halokat tufayli eridan ajralgan ayol rulga o'tirmasligi kerakmidi? Shu payt yuk mashinasi yo'l o'rtasiga chiqdi. Safiya ustma-ust signal chalib tezlikni pasaytirdi. Ammo kechikkan edi. Ajal aravasi gaz 31 ning ro'parasiga o'tib oldi. 3 soniyalik vaqt qoldi. 1, 2. Safiya qichqirishga ham ulgurmadi. Jon holatda rulni o'nga burdi. Zilning qora mo'ylovi oyoqish Laylo o'tirgan tomonga qarsillab urildi. Baxtli tasodif bilan tutlarga to'qnashmay ariqqa tushib, kaptop misoli otilib dala tomonga o'tib ketdi. Quturgan to'ng'izdek atrofga o't qashab, tuproq, loy sachratib, 50-60 qadam narida yonga burilib to'xtadi. Motor o'chgan bo'lsa-da nimadir g'irillab turardi. Safiya mashinadan tushganini, qizlarini, o'g'ilchasini qanday tortib chiqarganini elas-elas eslaydi. Bir qarasa, yo'lda 5-6 chog'li mashina turibdi. Atrofni odamlar o'rab olgan. Voh, qo'llari qon. Kimning qoni ekan? Bekni bir ayol ko'tarib konfet beryapti. Qani bola yig'idan to'xtasa. Nozimaga suv ichirishyapti. Yuzi yuvilgan, burniga paxta tiqilgan, yonog'i ko'karib ketgan, shishgan. Safiya kimnidir siltab tashlab Hilola tomon yurdi. Ko'rpachada o'tirib tizzasini ushlab yig'laydi qiz bechora. Shunda Safiya mashinadan sal beriroqqa yotqizib qo'yilgan Layloga ko'zi tushdi. Shifokorlikdan xabari bor chog'i bir odam jarohatini bog'layapti. Boshqa biri yuragiga quloq soladi. Tomirini ushlaydi. Safiya boshiga gursi bilan urilgan kabi gangi qizi sari bir necha qadam tashladi. To'lichadan kelgan bir ayol bilan do'ppili yigit yo'lini to'sib boshqa tomonga tortdi. "O'zingizni bosing," dedimi? Yo Safiyaga shunday tuyuldimi, anglab bo'lmadi. "Laylo jon, Laylo, ko'zingni och. Kasrimga qolma sen, qizim. Dadangga nima deyman? O'lma jon bola." Layloni kimningdir mashinasida kasalxonaga olib jo'nashdi. Yo'l bo'yi Safiya faqat o'zini qarg'adi. Axiri toqati toq bo'lgan haydovchi, "Ey singlim,
nega o'zingizni qarg'aysiz? Dedi. Zil aybdor ekanini o'z ko'zim bilan ko'rdim. O'shani qarg'ang. Ichib olganmi, chekkanmi? Iflos. Xuddi qasti borday ustingizga haydab yubordi ya. Qasti bor. Ularning qasti bor menda. Lekin bolamda nima ayb? Zilning haydovchisi qani? Ushlashdimi vahshiy hayvonni? To'rt norasidaning ustiga atayin mashina haydagan nokasni nima deb atash mumkin?